Yaqında tug'man deganlarga intayin muhim narsadan birini olib keldim. U bo'lsa-mu ichidan 8 tal chiqadigan 90 santida 60 santilik tug'ut selinchisi. Bundan bir bo'laqa. Anadan keyin yana bu ichidan 1 kilo chiqadigan tug'ut qog'ozi. Mayli tug'ut qog'ozi bo'lsin yoki bu tug'ut selinchisi bo'lsin, har ikkilisi siz hamda tug'ut uyida ishlatmasangiz bo'lmaydigan intayin muhim narsalar. Odatda hamda bu tug'ut qog'ozidan tug'ut uyida 1 kilodan 2 kilogacha ketadi. Tug'ut qog'ozimiz 1 kilo chiqadi, 1 kilo chiqadi. Anadan keyin tug'ut qog'ozining sifati intayin yaxshi. Tug'ut selinchisining sifati intayin yaxshi. Hozir men faoliyat qilib turman shuni. Bu tug'ut selinchisini bir bolaqni olsangiz 19 kilogram chiqarib turman. Boshqa yerda necha pul uni o'zinglar ko'rib beqinglar. Anadan keyin bu tug'ut qog'ozini, mush bir bolaqni 24.9 mochanga faoliyat qilib turman. Hamda agar 2 kilosini bir taldan elib olay desanglar, bizningki shu ostidagi seri qaravadan 2 kilosini tangmi ola olaysizlar. 39.9 mochanga bir bolaq selincha, bir bolaq tug'ut qog'ozni birga qo'shib sepirman. O'yinlarga borgan chaqda sifat jihatdan yarmay qas qaytirib olsanglar bo'ldi. Malni Urumchidan sepirmiz. Sifati intayin yaxshi boradi. Hamda bo'lsa 2 kilosini bir aqlam elib olinglar. Yana ortiq qilib, bu tug'ut qog'ozdan bir bolaqni ortiq elib olsanglar texi yaxshi.